hamza roziyallohu anhu qanday holatda o'ldilar musulmonlar mag'lub bo'ldi uhud jangida u kishi dushmanlar qornini yorib jigarini chiqargan quloq burunlarini kesib olgan sayidu shuhada bo'lgan rasulullohni amakilarini ana shu holatda endi bu kishini hozirgi til bilan hozir odamlar tili bilan aytganda qanaqa o'lim topish bu deyiladi lekin bu narsa eng sharafli sayidu shuhada bo'ldi erishdi niyatiga yetdi alloh va taolo uchun jonini berdi mana bu narsa eng katta baxt mana shu narsa o'zi eng katta baxt olloh uchun inson o'zini jonini berishi molini berishi ollohga o'zini ko'rsata olishi hayotda yashashni mazmuni o'zi shuki olloh bizdan rozi bo'lsin qiladigan amallarimizdan bizdan rozi bo'lsin qalbimizni hamma tomonni olloh taolo kuzatadi bu imtihon bu narsalar siz o'ylamang nimaga musulmonlarga bunday bo'lyapti nimaga bunday deb imtihon bu tugamaydi bir yomon ketsa deb havas qilib o'tirasiz u ketgandan keyin o'rniga yana bitta boshqa yomon keladi ana shu odamlar o'zgaraveradi bu xuddi charpalak aylanganday odamlar biri suvni ichiga kirsa ikkinchisi chiqib ketayotganday ana shu charpalak xuddi hayot charxpalagi hozir aylanyapti shuning uchun ham olloh taolo mana davomida tushuntiryaptiki bu dunyo hayoti faqat o'yin va lahudan iborat illo kimki agar bu dunyodan g'animat olib foydalansa va va tattaqu agar sizlar iymon keltirib taqvo qilib shu dunyodan foydalanib qololsanglar sizlarni ajrlaringni mukofotlaringni olloh beradi va sizlarni mollaringni so'ramaydi menga pul ber demaydi olloh taolo allohga hech nimamiz kerak emas bizni vaal mollaringni so'ramaydi sizlarni pulingni hammasini ber demaydi zakot so'raganda alloh taolo o'ziga so'radimi yo'q yoningdagi kambag'alga ber dedi qo'shningga ber dedi men senga shuncha bergan narsamdan nafaqa qil nafaqa qilgin yana senga qo'shib beraman dedi yoningdagi o'zingni akangga ber ukangga ber qavm qarindoshingga bergin ana o'sha qirqdan birini ber yana <coughs> o'zi aslida qarang qirqta masalan qo'y bor odam bitta qo'yni olloh yo'lida bersa masalan bittasini bersa u yana o'ttiz to'qqiztasi turibdiku o'zini oldida o'shanda ham qo'yni eng arrig'ini eng tirrig'ini berib o'sha bilan ham yana men olloh uchun berib beriyubordim deb faxrlanishi insonniki uyat o'zi aslida uyat olloh subhana va taolo sizlarni mollaringni so'ramaydi agar olloh so'raganda edi fayuhfikum va mollaringni hammasini beringlar deb turib ber hamma molingni yarim ya, molingni ber hamma molingni ber deganda edi sizlar nima tabol o'shanda baqillik qilar dinglar agar so'raganda bermasdilaring va va shu baxillik sizlarni qalblaringdagi kimliklaringni sizlar chiqarib qo'yardi ichlaringdagi hiyqtni ichlaringdagi har xil yomonliklarni chiqarib qo'yardi o'sha baxillik lekin alloh subhanava taolo bunday qilmadi insonga haligi do'ppi tor kelgan paytda machalkani siqilgan paytda ichidagi narsa chiqib ketadiku insondan ham molini hammasini ber degan paytda ichidan chiqib ketadida e jonga tegdiku toza bu shariat shunaqa bo'ladimi deoradi odam olloh rahim zot unday demadi olloh taolo bizni mollarimizni o'zimizga buyursin dedi moling o'zingga buyursin berganing o'zingga qaytib keladi ya'ni inson bersa yana jannatda u odamga beriladi shu dunyoni o'zida ham baraka beriladi bitta farishtani tushirib qo'yib har kuni duo qiladi anfiq munfiqan va mumsikan talafa deb bergan odamga o'rniga o'rnak bergin yana o'rini qilib va baxil odamni molini halok qilgin deb farishta duo qilib turadi